kuchli ta'sir qiluvchi dorilarni iste'mol qilishning yomon oqibatlari haqida tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Bo'lib o'tgan tadbirdan lavhamiz shu haqda. Mana hozirgi paytda ko'pincha 15-16 yoshli mana o'zbek qizlarining murojaati juda ham ko'p. Mana shu kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarining iste'molini holatini kuzatishim mumkin, lekin ota-onasidan xabari yo'q. Olib kelishadi, keyin so'raymiz. Buni sen qayerdan olasan yoki bo'lmasa sen qanaqa bu yo'lga kirib qolding deganda ko'pgina holatlarda maktabda guruhlar o'sha ba'zi bir 4-ta 5-tadan o'zini atrofidagi o'sha sinfdoshlari bo'ladi. Undan keyin buni bilgan ota-ona uni uyda qamab qo'yadi yoki bo'lmasa davolanishga olib kelishga azgina o'zbekchilik deyishadi. Qamab qo'yishgan holatida ham iste'moli kuzatiladi. O'sha mahallada aytishadi, menga derazadan olib kelib ketadigan insonlar bor. Endi men xohlardimki, mana shu vositachilarni birinchi navbatda kurashishimiz kerak. Mana uygacha olib kelib beradigan kuryerlar bilan kurashishimiz kerak. Yoshlarimiz zaharlangan. Chunki hozir mana ota-onasi buni uyda hech qanaqa bir kechaga chiqarmasdan olib o'tirgan taqdirda ham o'sha kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalariga qaram insonlarni mana shu mahsulot bilan ta'minlovchi, ya'ni olib kelib beruvchi kuryerlar bilan kurashishimiz kerak deb o'ylayman mana shifokor sifatida. Yakkasaroy tumani xodimlari hamda dorixona rahbarlari, sotuvchilar o'rtasida hamkorlikda juda ham chiroyli tadbir tashkil etildi. Bu tadbir o'tkazishdan maqsad shu hozirgi kunda yoshlarimizni kuchli ta'sir etuvchi dori vositalariga berilib ketishlikni oldini olish maqsad qilib olindi. Avvalambor shu yoshlarimiz nima sababdan doriga berilib ketayotganligi, mana shu noma'qul yo'lga kirib ketishi, oqibatlari, sabablari haqida juda ham chiroyli fikrlar bildirib o'tildi. Takliflar, fikrlar o'sha yuqorida ko'rsatib o'tilgan videoroliklar orqali yana ham ko'proq ma'lumotga ega bo'ldik. Xulosa shuki, demak, aptekamda mana men o'zimni shaxsiy aptekam bor. Shu aptekamni nazoratda ancha kuchaytiraman. Va ichki ishlar xodimlari bilan hamkorlikda shu tadbirni amalga oshirishda jonbozlik ko'rsataman deb o'zimga xulosa qilib qo'ydim.